Assalomu alaykum vatandoshlar, mana bugun 9-iyul 23-yil, avtobusimiz mana davlat tomonidan qo'yilgan Ustrans kompaniya avtobusi Moskvaning metro Novoyasinskiy avtovokzaliga yetib keldi. Bu avtobus doim mana shunday kechki vaqt 7:30 da yetib keladi. Chiqib ketishi 8:30 da bo'ladi. Bu resmiy avtobus. Agar kimde kim bilet kerak bo'lsa shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, eson-omon hamma manziliga yetib oladi. Bu resmiy avtobus. Odam bo'lsa bo'lmasa kutilmaydi, turib ketiladi. Telefon raqamlarimiz 965 212 98 84. Mana shu nomerga telefon qilsalaringiz, eson-omon hamma o'z manziliga yetib oladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, yaxshi yetib bo'linglar. Qandaysiz?